Xo'p, men ismim Shohida, 4 farzand onasiman. Bizga o'xshagan yoshlar sizga o'xshagan insonlarga havas qilishadi. Siz ham havas qiladigan insoningiz bormi? Va hozirgi kunda o'zimni ilmiy ishimni yozmoqdaman. O'sha aytib o'tganingizdek, qo'shtirnoq ichidagi ayrim o'quv markazlarining kamchiliklari nima deb bo'lasiz? Bizda hozir 2 oyda bizni garantiya berganmiz, farzandlaringiz ingliz tilida уже sekin-sekin gapirishni boshlaydi deb. 4 farzandning onasisiz. Qiyin bo'lmayaptimi? Ham birdaniga uni va ishlarini, ham birdaniga oilani boshqarish. Yoshlarga maslahatim, birinchi o'rinda o'ziga ustoz topish. Mana shu yutuqlarga erishishingizdan oldin nimadan boshlagansiz? Bilamiz, hamma oldin kichkina ishlardan boshladi. Siz nimadan boshlagansiz? Kasbimni eng yoqadigan jihati, masalan, men investitsiya kiritib qo'yaman. Pul men uchun ishlaydi. Mana shu o'quv markazini boshqa o'quv markazlardan ajratib turadigan tomonlari qaysi? Men Muslimaxonman. O'zim Vafistro universitetida o'qiyman, Toshkentdagi biznes administratsiya fakultetida va bizda shunaqa vazifa berilgandiki, o'zimizni bizning o'sha biznes sohasidagi tadbirkor ayol bilan intervyu o'tkazib va tajribalarini yozib ko'rsatishdi. Assalomu alaykum, Shohida opa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Taklifimga yoqdimaganingiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat, taklif uchun. Oldin savollarga o'tishdan oldin o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Xo'p, men ismim Shohida, 4 farzand onasiman. Shu kunga qadar 3ta oliy ta'lim maskanini bitirganman va hozirgi kunda o'zimni ilmiy ishimni yozmoqdaman. Ta'lim maskanlarini haqida ozgina gapirib bermoqchi edim. Birinchi bakalavriatni Vestminster universitetida bitirganman, ekonomika fakultetini. Ikkinchi magistraturani Singapurskiy universitetida bitirganman, banking and finance fakultetini hamda ikkinchi mutaxassislik bo'yicha moliya universitetida sug'urta fakultetida bitirganman va hozirgi kunda o'zimning ilmiy ishimni moliya universitetida yozibman. Ilmiy ishimni mavzusi insonlarni, O'zbekistondagi aholini moliyaviy savodxonlik darajasini oshirish haqida va ularni moliyaviy mustaqil bo'lishlariga ko'mak berish. Tushunarli. Hozirgi kunda qayerlarda ish olib bormoqdasiz? Qayerlardaga o'z investitsiyangizni kiritgansiz? Hozirgi kunda o'zim dekretdaman. O'zbekistonga tegishli Gas Project Development in Central Asia AG vakolatxonasida bosh mutaxassis lavozimida ishlayman. Undan tashqari o'z bizneslarim bor. Growth Academy bolalar o'quv markazi asoschilaridan biriman. Shift kattalar uchun o'quv markazi asoschisiman. Hamda Virin HSK kompaniyasining, ya'ni ko'sak qurtiga qarshi biologik vositalar ishlab chiqaramiz. U kompaniyaning ham asoschilaridan biri va direktori hisoblanaman. Hamda asosiy ish faoliyatim bu investitsiya. Agar eshitgan bo'lsangiz, Amerika va O'zbekiston fond bozorlarida investitsiya aksiyalarga sarmoya kiritaman. Tushunarli. Mana shu yutuqlarga erishishingizdan oldin nimadan boshlagansiz? Bilamiz, hamma oldin kichkina ishlardan boshladi. Siz nimadan boshlagansiz shuni? Investitsiyaga kirishimdan, o'z biznesiga kirishimdan oldin men o'zi shunaqa muhitda yashaganman, chunki onam uy bekasi bo'lganlar, Narxozda ekonomik fakultetni bitirganlar, hamda juda ham moliyaviy savodxon ayollar, hamda odam 17 yil professor bo'lib Narxozda dars berganlar, hamda o'zlari tadbirkorlar. Hozirgi kunda hamda butun oilamiz tadbirkor hamda shu muhitda o'sganman. Yoshligimda onam o'zlari ham investorlar. Yoshligimdan biz ana shu qanaqa qilib to'g'ri pulni taqsimlash, qanaqa qilib sarmoya kiritish, masalan,
qayerlarga sarmoya kiritish, qanaqa odamlar bilan gaplashish, munosabat o'rnatish, hammasini shu yoshligimizdan o'rganganmiz hamda nimadan boshlagansiz degan savolingizga javob pul yig'ishdan boshlaganman. Shu onamlar o'rgatganlar, har doim topgan pulingizdan bir qismini olib qo'yinglar deb. Shu yoshligimdan pul yig'ib kelganman hamda 23 yoshimda уже investitsiya qilishni boshlaganman. Eng bolalarga farzandlaringizga eng katta yordam beradigan ko'nik yordam beradigan emas, hayotda qadam qo'yishingizga yordam beradigan bu narsa bu oilangizdagi muhtam hamda yon atrofingizdan juda ham katta rol o'ynaydi. Shuning uchun men shu oilada o'sganim uchun shu tadbirkorlik qoni bor hamda shu onam birinchi shu investitsiyaga qadam qo'yishga yordam berganlar. Shu 23 yoshda investitsiyadan boshlaganmiz. Juda ham ko'p pasbalandlikdan ko'rganmiz, qo'qilganmiz. Mashinniklarga uchraganmiz, piramidaga uchraganmiz. Keyin qanaqa qilib to'g'ri investitsiya qilish kerak, qanaqa to'g'ri odam tanlash kerak, hammasini men hozir 32 yoshda bo'lsam, 32 yoshgacha haligacha ham o'rganib kelmoqdiman. Bizneslarimga kelsak, bizneslar juda ham ko'p intervyu berganman. Biznes bir pasi bo'ladigan narsa emas. Alloh tomonidan o'zini berilgan vaqti bo'ladi. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki men biznesimni, birinchi biznesimni 30 yoshda boshlaganman. Undan oldin men hamma joyga o'zimni talantimni topish uchun hamma joyga o'rganman. Tikuvchilik ham qolmagan, pishiriq ham qolmagan, naqqoshlik ham qolmagan, rasmchilik ham qolmagan, hamma joyga borganman. O'zimni topish uchun 10 yil vaqt sarflaganman. 10 yil ichida shu o'zimni topib, qaysi yo'nalish bo'yicha biznes boshlashga kirishimni bilgandan keyin shu o'quv markazi ochishga qaror qilganman va shuni bildimki, mana yo'nalishim bu ta'lim. Ta'lim yo'nalish bo'lgani uchun mana hozir Xudoga shukr, уже hamma bizneslarimizni yo'lga qo'yib oldik. Tushunarli. O'zingiz boya aytib o'tganingizdek, to'rtta farzandni onasisiz. Qiyin bo'lmayaptimi? Ham birdaniga uni va ishlarini, ham birdaniga oilani boshqarish va o'zingizni odatdagi kuningizni tasvirlab bersangiz. To'g'risini aytaman, bekitmayman, juda ham qiyin. Juda ham qiyin, chunki men to'rt farzand onasi bo'lishimdan tashqari, men turmush o'rtoq, ham kelin bilan, qaynona-qaynota bilan yashayman, hamda bizani uyimizni juda ham oilamiz juda ham katta, har kuni keldi ketdi mehmon. Ayol kishiga biznes qilish menimcha juda ham qiyin erkak kishiga nisbatan. Erkak kishida masalan eng katta mas'uliyat bu oilani boqish. Ayol kishida agar biznes qilaman desiz, eng katta mas'uliyat ham farzandlaringizga qarashingiz kerak, ham kelinlik vazifangizni qilishingiz kerak, ham ayollik vazifangizni qilishingiz kerak, ham biznesingizni yurg'izishingiz kerak. Bunga boshda juda ham qiynaldim. Mana hozir endi shu biznes ayollarga kerakli bo'lgan ko'nikmalarni o'rganib, juda ham ko'p o'qiyman. Вечный студент деген ibora bor-ku, xuddi shunaqaman. Har doim o'qib, yangi treninglarga borib, o'zimni ustimda ishlab, shaxsiy rivojlanib, shuni endi yo'lga qo'yish boshlayapman. Buni ham yo'lga savosa bo'lar ekan. Qiyin, no, so'yilga savosa bo'lar ekan. Kun tartibimga kelsak, kun tartibim qanaqa? Kecha soat 3-4gacha ishlayman, chunki farzandlarim uxlatganimdan keyin uy jimjit bo'ladi, menga tinchlik kerak bo'ladi-ku hamma narsaga. Shunga kechqurun uxlagandan keyin ish vaqtim boshlayman. Soat 3-4 dan keyin uxlab, ertalab turib farzandimni kuzatishim kerak bo'ladi maktabda. Maktabga bolalarni kuzatganimdan keyin ozgina yana dam olaman. Undan keyin fitnesga boraman, fitnesdan chiqib, keyin уже har bitta proyektimga borib, tekshirib, ularga vazifalarni berib, chunki men hozir asosiy fokusimni nimaga qaratyapman? Biznesdan sekin chiqib ketib, menejerlarga ishlarni topshirib, delegirovati qilishni o'rganmoqchiman ishlarimni. Hozir o'rganganman, no o'sha menejerga asosiy ishlar hammasini topshirib qo'yib, bir haftada masalan bitta proyektimga bir haftada bir marta kunimni ajratmoqchiman. Buni ham men bilmas edim. Mana kecha Instagram sahifamda gapirib chiqqan edim. Fokusni shunaqa qilish kerak ekanki, bitta biznesga qaratishingiz kerak ekan. Menda hozir 4 ta proyekt, undan tashqari investitsiyalarim bor, undan tashqari oilam bor. Men oilamga ko'p vaqt ajratolmayotganimga juda ham
o'zimga ham yoqmayapti, keyin depressiv holatlar ham kelib chiqyapti. Shuni mana hozir Ixtiyor Do'smetov degan ustozim bor. Kecha ancha gaplashdik, qanaqa qilib bitta ishga fokusni jamlash o'rgatdilar, qanaqa qilib ularni delegirovat qilishni hammasini yozib chiqdik. Hamda o'zimdan tajribamdan kelib chiqqan holda aytmoqchimanki, 10 ta biznes boshlab 10 ta joyga sochilib ketganingizdan ko'ra, undan ko'ra bitta biznes boshlab, bitta fokusingizni qaratib, tez rivojlanganingiz yaxshi. Mani eng katta xatoim bittada bir 4 ta ko'p biznes boshlaganimda. Lekin uni ham amallasangiz bo'lar ekan. Mana aytdilarki, bir haftada bir kunini har bitta biznes uchun ajrating. Va faqat fokusingizni shu biznesga qarating. O'shanda rivojlanish bo'ladi. Mana o'shani bugundan boshladim, yozib chiqdim. Inshaalloh sekin yo'lga qo'yamiz. Inshaalloh hozir mana ettiz kun tartibingizni eting deb shu fitnesimdan chiqqanimdan keyin 3 ta obyektga borib kelardim-da. 3 ta 4 ta obyektga unga kirardim, bunga kirardim, bunga kirardim. Endi yo'q, bunaqa qilmayman. O'sha har bir kunimda har bitta obyektga borib, o'sha yerda 3-4 soat fokusimni qaratib, shuni rivojlantirishga harakat qilaman. Inshaalloh. O'sha tepada aytib o'tganingizdek, Growth Academy asoschisiz. Mana shu o'quv markazini boshqa o'quv markazlardan ajratib turadigan tomonlari qaysi? Bu o'quv markazini ajralib turadigan tarafi eng kattasi bu STEM yo'nalishida. STEM yo'nalishi bu bizda birinchi bor ochilgan O'zbekistonda hamda agar bilsangiz, kattalar uchun o'quv markazi juda ham ko'p, yosh bolalar uchun o'quv markazi juda ham kam. Hamda talab ko'p. Al-Xorazmiy, Farobiy prezident maktablari именно shu STEM yo'nalishi bo'yicha o'qitadi. Hamda biz shu hali O'zbekistonda yo'q narsani olib kirmoqchi bo'ldik. To'g'ri, juda ham qiyin bo'ldi boshda ota-onalarga tushuntirish. Shuni olib kirganimizdan keyin, ota-onalarga tushuntirganimizdan keyin bolani birinchi bo'lib logikasini o'stiradi, STEM yo'nalishi logikasini, mishleniyasini boshqacha qarat, dunyoga boshqacha ko'z bilan qarashga yordam beradigan shu yo'nalish hisoblanadi. O'rgatganimizdan keyin ota-onalarga yoqqandan keyin mana endi bizda yana boshqa o'quv markazlar ham ochildi bizdan keyin STEM yo'nalishida. No, eng katta ajralib turadigan narsamiz bu kritikal mishleniya degan narsa bor. Yosh bolalarda masalan o'yinlar orqali, nauka orqali, chizish orqali yoki robototexnika orqali tilni o'rgatib hamda mishleniyasini, ya'ni fikrlashini o'zgartirish. Bu hozir menimcha juda ham zo'r, chunki bolalar bitta masalan oddiy misol ingliz tiliga keladi. Mani o'zimni katta farzandim juda ham ko'p boshqa o'quv markazlariga bordi. O'tiradi, kitob ochadi, darsini qildiradi, и всё, uyga ketadi, keyin уже bir oydan keyin bormayman dedi. Bu yerda masalan bizda nauka bo'ladi. Bitta proyekt beriladi bolalarga. Mana 3-4 yoshli bolalarga masalan yomg'ir qanaqa yog'adi, nimadan kelib chiqadi bu yomg'ir. Hammasini bir proyekt orqali ko'rsatiladi, o'shani ingliz tillarini o'rgatadi, shu so'zlarni ingliz tilida o'rgatadi, shuni bola vizualni eslab qoladi. Bizda hozir 2 oyda biz garantiya berganmiz, farzandlaringiz ingliz tilida уже sekin-sekin gapirishni boshlaydi deb qo'rqqan edim, to'g'risini aytsam, juda qo'rqqan edim bu garantiya berishga, no shu nauka orqali, injiniering orqali, robototexnika orqali vizualni o'sha narsani ko'rib turib, til so'zlarni eslab qolish tezroq bo'lgani uchun biz shu garantiyamizni ustidan chiqyapmiz. Talablarga javob beryapmiz, Xudoga shukr. O'sha aytib o'tganingizdek, qo'shtirnoq ichidagi ayrim o'quv markazlarining kamchiliklari nima deb o'ylaysiz? Endi men o'zim ekspert emasman hali o'quv markazi bo'yicha, chunki men endi mana 1.5 yil oldin boshladim. Hamda men endi yaqinda kattalar uchun o'quv markazi ochdim. Ularni kamchiligi nimas? Men o'zimni kamchiligimni aytmoqchiman. Birinchidan, o'quv markazi ochishingizdan oldin bitta ustozingiz bo'lish kerak. Men ustozim Jahongir Pulatov bo'lgan. Jahongir Pulatov bilan yaqindan tanishdik. Ulardan maslahat so'radim. Ko'p narsalarni tushuntirib berdilar. Qanaqa sistema qurish kerak, qanaqa administrator olish kerak, qanaqa menejer olish kerak, ismim qanaqa bo'lish kerak, marketing qanaqa bo'lish kerak. O'shanda ishingiz tezroq yengillashar ekan. 5 yilda erishgan natijangizni ustoz bilan 1 yilda ham erisha olasiz. Shu kamchiligimizni to'ldirdik. Ikkinchi kamchiligimiz biz administratsiyada adashdik. Boshida administratsiyamiz zo'r bo'ldi, keyin
zo'r administrator topganimizdan keyin ular dekretga chiqib ketdilar-da, keyin biz topishda qiynaldik, chunki o'quv markazini bu yuragi olib ishini olib boradigan odam bu administrator bilan menejer bo'ladi. Biz administrator bilan menejer topishda juda ham qiynaldik-da, biror bir muddat bizani центр сал отырып қалды, отырыш дегені қанаға. Вақтыда қоңғырақылығы жауап болмады. Ата-аналар келгенде администратор болмай қалды. Бұл бізді репутациямызға тәсір қылды. Шу кемшіліктерді қылыш керек емес оқу мәркезі. Хамда бізді мана хазір администрациямыз мана хазір енді жақсы, жолға қойып алдық. Хам менеджеріміз де жақсы. Ең қатты біз етібар немеге қаратамыз. Ota-ona kelganda kulib kutib olgan hamda har bitta ota-ona uchun kofe mi choy taklif qilgan. O'sha ota-ona kelganda mana barim bolalardan charchaydi-da odam. O'sha bolalar kirib ketganini bilib olgan. Kirib ketganda ota-ona kelib bizani joyimizda dam olib, ozgina hordiq chiqarish uchun sharoit yaratib berishga harakat qildik, lekin xudoga shukr mana 1,5 yildan beri ishlagan bo'lsa, hali hech qanaqa yomon jihatlarimizni eshitmadik. Ota-onalik mana har safar kelganimizda menga rahmat aytishadi. Shohidaxon juda ham zo'r uchib sentrilar dam olamiz. Haqiqatdan bizga kelib, bolalarimiz kirib ketadi, yaxshi bilim beryapsizlar, biz dam olamiz deb aytishadi. Shu asosan shu 3 ta kamchilikni menimcha to'ldirsangiz, keyin sekin-sekin yo'lga qo'yilib ketiladi. Hamda SMMda ham gap ko'p. Bu SMM degan marketing asosanda shu ijtimoiy tarmoqlarda o'zingizni profilingizni to'g'ri yurg'iza olishingiz kerak hamda mana yana bitta eng katta menimcha kamchilik ko'p o'quv markazlarda masalan internetlar televizorlarda ko'rishadida shartta o'sha yerdan olib ko'chirib просто ochib qo'yishadi bo'ldi. A biz ochishimizdan oldin uni nomini tanlaganmiz. Nomini tanlaganimizdan keyin brand book qildirganmiz. Unga ham katta pul sarflaganmiz. Dizayn alohida qanaqa rangda bo'lishi kerak. Logotip qanaqa bo'lishi kerak? Masalan, уже учебный центрimizni dalnishim qanaqa bo'lishini ko'ra olganmiz. Maktab mana bog'cha ochish niyatimiz bor. Maktab bog'cha ochganimizda уже qanaqa bo'ladi? Hammasini уже vizualni brand bookda chizib tayyor qilib qo'yganmiz. Shuni ham qilsangiz, siz brendingiz tezroq oshadi, ko'tariladi. Mana 1,5 yil ichida menimcha bizani o'quv markazimizni juda ham ko'pchilik odam taniydi, ota-onalar. Qayerga borsak, уже mana tanish boshlashyapti, hamda Growth Academy desa, уже nomimiz ozgina bo'lsa ham chiqdi. Ushbu sohaga kirishingizda yana bir marta sizga imkon berilganda, boshqatdan kirishga nimalarga yana ega bo'lishni xohlardingiz, misol uchun birorta bilimga yoki birorta qobiliyatga? Men o'zim asosan investorman. Investitsiyani nazarda tutasizmi? Investitsiyani nazarda tutayotgan bo'lsangiz, men hozir mana 32 yoshda bo'lsam, agar men 20 yosh bo'lganimda mana hozir shu bilimim o'sha 20 yoshda bo'lganida nimadan boshlagan bo'lardim. Birinchi o'rinda o'zimni topishga, tezroq topishga, yo'limni topishga harakat qilardim. Chunki men aytdim-ku, menga 10 yil kerak bo'ldi o'zimni topishga. 28 yoshda o'zimni topgan bo'lsam, уже 30 yoshda biznes boshladim, но 28 yoshda o'zimni o'z yo'limni topishni, nishamni topishga nisham topdim. Shuni 1-2 yil ichida ustoz topib, menga yo'l-yo'riq ko'rsatib, o'zimni yo'limni topib olardim va shu yo'l bo'yicha eng kerakli ko'nikmalarni o'rganardim, kitob o'qirdim. O'zimni 5 yilga, kamida 5 yilga kitob bilan yangi ko'nikmalar o'qishga jalb qilgan bo'lardim. 25 yoshdaymi, 30 yoshda biznes boshlasangiz ham, agar zo'r ko'nikmalar, zo'r ustozingiz bo'lsa, 1 yil ichida ham ancha katta muvaffaqiyatlarga erishasiz. Birinchi o'rinda kitob, ikkinchi o'rinda yangi ko'nikmalar, treninglar, seminarlar obязательно. Agar ularga pulingiz bo'lmasa, masalan, odamlar hamma ham trening seminarlar ham hozir menimcha arzon emas. Osha bitta trening seminarga borishimga ham o'zimni 100 dollardan kam pulim ketmaydi. YouTube'dan ko'rsanglar ham bo'ladi. YouTube'da hamma bilimlar mavjud. Hamma bilimlar mavjud. Shu agar keyin soft skills degan narsa bor, bilasiz. Soft skillarimni именно munosabat o'rnatishda o'zimni ko'proq ahamiyat berib, shunga jalb qilgan bo'lardim. Chunki biznes ochishda
eng birinchi, eng zo'r ko'nikma bu munosabat o'rnatish. Agar siz zo'r biznesmen bo'ling, zo'r tadbirkor bo'ling, pulingiz ko'p bo'lsin, lekin muomalangiz bo'lmasa, siz hech qaysi insonga kerak emassiz. Siz agar munosabat siz masalan zo'r biznesmen bo'lmay, lekin masalan zo'r ko'nikmalarga ega bo'lmasangiz ham, agar siz munosabat birov bilan munosabat zo'r o'rnatsangiz, shu munosabatingiz uchun ham biznesingiz ham yurib ketadi. Ha, hamma narsa birinchi o'rin munosabatda. Kasbingizni qaysi jihatlar sizga ko'proq yoqadi? Kasbimni eng yoqadigan jihati, masalan, men investitsiya kiritib qo'yaman. Pul men uchun ishlaydi. Men topgan pulimni o'sha odamga beraman. U o'zini o'sha kuchini ishlatib pul topadi hamda chiqqan foydadan 50-50 ham bo'lamiz. Men bemalol dam olib kitob o'qib o'tirsam bo'ladi, lekin kitob o'qib ishlamasam ham menga pul kelaveradi. O'sha jihati yoqadi. Men hozir mana aytdim-ku, biznes boshladim. Lekin shuni bildimki, eng zo'r ish bu investor bo'lish ekan. Siz birovlarni ishlatib pul topasiz, lekin o'sha topgan pulingiz ham sizni qiynamaydi, mazza qilib o'z ustingizda ishlaysiz, ham dam olasiz, ham boshqa ishlarga vaqt ham topa olasiz-da, oilangiz uchun. Ayol kishi uchun menimcha eng zo'r investor bo'lish ekan. Shuni yodda tutish kerakki, moliyaviy savodxonlikda eng bir eng bu katta, eng muhim qoidalardan biri har bitta moliyaviy savodxon insonda passiv daromad manbalari bo'lishi kerak. Passiv daromad manbalari bu hech uyingizda turgan pul ham ishlamasdan turmasligi kerak. Pul eng zo'r ishchi. Pul eng zo'r ishchi deganim, siz uchun har doim pul ishlash kerak. No pul ishlash yo'lini topishingiz uchun ham birinchi o'rinda bilim kerak. Bilim olishingiz uchun o'sha moliyaviy savodxonlikni o'qishingiz kerak. Shu agar bilsangiz, moliya.uz degan blogim bor. O'sha yerda hamma informatsiyalarni beramiz. Hozir mana trading kurslarimizni boshladik. Trading ham men hozir o'zim trader emasman. No trading o'qib turib bilimim bor trading bo'yicha. O'qib turib investorman. Masalan, investor bo'lish ham именно trading sohasida 3 xil yo'nalishi bor. Bu masalan, aktiv trader bo'ladi, keyin passiv trader bo'ladi, ham swing trader bo'ladi. 3 kun, 4 kunning ichida masalan, o'sha ishlarni qilishingiz kerak. Men long term investment qilaman. Pulimni berib qo'yaman. Shunaqa aksiyalar bor. Masalan, 100 yil ichida ham narxi tushmaydi. Tushsa ham, keyin ko'tarilib oladi. Yillar davomida ko'rsangiz, aksiyalar narxi har doim oshadi. Shunaqa aksiyalarga pulimni sarmoya kiritaman, hamda shu aksiyalardan chiqqan, masalan, dividendmi, xohlagan paytimda sotib yuborishim mumkin. Bemalol o'sha chiqqan pulidan foydalana olaman. Shu jihati yoqadi. Masalan, vaqtingiz bemalol bo'ladi. No shu biznesimni ham hozir mana aytdim-ku, biznes boshlaganimdan keyin vaqtim yetmay qoldi. Delegirovati qilib, как investor bo'lib, sekin chiqarib qo'yish niyatim bor. Qatnashaman ishlarida. No asosan shu boshqa odamga topshirish niyatim bor. Chunki ayol kishiga birdaniga 4 ta ish ham boshqa ishlar juda ham qiyin bo'lar ekan. Hozirgi kundagi eng katta orzu-niyatingiz? Hozirgi kunda eng katta orzu-niyatim, men har doim aytaman, oila ayol kishi uchun bu oila, birinchi o'rinda oila, farzandlarimga to'g'ri tarbiya berib, farzandlarimni to'g'ri yo'lga boshlab, ularni iymonli, insofli qilib o'stirish, bu eng birinchisi, chunki agar moliyaviy tarafdan ham qarasangiz, bu ota-ona uchun eng katta investitsiya bu farzandlar bo'ladi. Siz hamda o'zingiz uchun ham bilim bo'ladi. Siz bilimingizga, farzandlaringizni tarbiyasiga kiritgan sarmoyangiz bu eng katta sizga qaytadigan nima desam bo'ladi, investitsiya bo'ladi kelajakda ham. Birinchi o'rinda oilam, farzandlarimni tarbiyasi hamda ota-onamning duosini olish. Hamda yana aytganman, mana eng ezgu maqsadim bu O'zbekistonni yoshlariga, ayollariga, xalqiga moliyaviy erkin bo'lish uchun moliyaviy savodxonlik darajasini oshirish asnosida shu blogimni kattalashtirib, O'zbekistonga tanitib, bilim berish. Yana shuni bildimki, mana o'zim adam professor bo'lganlari uchun hamda domla bo'lganlari uchun shu o'zimga ham o'tgan shekil, men odamlarga dars bersam, bilim ulashsam, mazza qilaman.
Менде келечекте кейин секин-секин уже тренер болуш ниятиман бар, но хали экспертлик даражасига мен чыкмаганман. Өзүмө хали тайярман деп ойлоймун. Туура башлаш керек, билимлерим бар, но эксперт болганымдан кийин тайярман дегенмен ки, Худо хохласа тренинглерге, семинарларга мени хазыр жүдө эле көп жайга чакырышты, спикер болоюн деп. Мен хали рози болмайман, чүнки хали өзүм тайярмасман деп ойлоймун. Ошо тайяр болгондон кийин келечекте ошо тренер болуш ниятиман бар. Худо хохласа, орзуларым. Бизге ўхшаган яшлар, сизге ўхшаган инсонларга ҳавас қилишади. Сиз ҳам ҳавас қиладиган инсонингиз борми? Ҳавас қиладиган инсоним бор, жуда ҳам кўп. Ўзим ҳам шунақа инсонманки, ҳам позитивман, ҳам ҳамага ҳавас қиламан. Ҳар битта инсон бу битта китобда, ҳар битта инсондан фақат яхшилик, яхши тарафларини олиб, ўша яхши жиҳатларига, кўникмаларига ҳавас қилиб, шу одамдан шу нарсани ўрганишга ҳаракат қиламан. Энди молия тарафидан қарайдиган бўлса, мана энг ҳавас қиладиган инсоним бу Уоррен Баффет ҳисобланади. Эшитгансиз, Уоррен Баффетда уларни инвесторлик экспертларга эксперт бўлишга мен жуда ҳам ҳавас қиламан, ҳамда кўп китоб ўқийди. Кунига эшитганман, бир кунда 3-4 китоб ўқир экан, ҳамда 8 соат вақтларини китобга олдин бағишлаган экан. Мен тўғрисини айтсам, мен ҳам кўп китоб ўқийман. Бунақа кўп вақтим ажрата олмайман, чунки уйқум келади кўп китоб ўқисам. Шу кўникмасини жудда ҳам ўргангим келади, чунки мана ҳамма машҳур инсонлар, дунёда муваффақиятга эришган инсонлар китоб ўқи, китоб ўқи деб гапиришади. Ўзингиз ҳам биласиз, бунда жуда ҳам гап котта. Шахсий ривожланишда ҳам одам масалан шахс бўлиб ривожланмагунича, ўзингиз устингизда ишламагуningizгача котта муваффақиятга эриша олмайсиз. Но буни нимадан бошласа бўлади деб сўрашади кўпчилик. Буни китоб ўқишдан, биринчи ўринда китоб. Китоб ўқисангиз сизни фикрлашингиз ҳам ўзгаради. Кейин ҳаётга бўлган қарашингиз ҳам ўзгаради. Ну, фикрлаш ўзгаргандан кейин ўша ҳамма нарса ўзгаради. Шу бир молия тарафдан Уоррен Баффет инсонийлик, ҳаётда қанақа инсон бўлиш десез, агар мана адамлар шуна ота-онамга ўхшаш ҳолиман, ну, энг кўпроқ адамга. Адам жуда ҳам аристократ инсонлар, шунақа ақллилар, мен ҳайрон қоламан. Ҳамда жуда ҳам тўғри инсонларда, шунақа тўғрилики, масалан, ўзлари тадбиркорлар, менга ҳам ҳар доим айтадилар, қизим, биринчи ўринда документация тўғри бўлиши керак. Юристга, юрист обязательно олишинг керак, бухгалтерин тўғри бўлса, сан давлатдан қарзинг бўлмаса, кечаси маза қилиб ухлайсан. Ўшанга ҳамма документацияң тўғри бўлса бўлди деб ҳамма йўл-юруқларни адамдан ўрганганман. Шунга кўпроқ адамга ўхшаш ҳолиман, но жуда ҳам масалан Ўзбекистонда десез, менга ўзим кўп интервью олган бўлсам, шу интервью олган инсонларимдан энг кўпи Ҳасан Хусанакалар, Мамасаидов билан биласи, ўзим устозларим улар ҳам, мана Худо хоҳласа улардан ҳам интервью оламан, ҳамда Мурод Назаров дунё қараши менга жуда ҳам ёқди. Жуда ҳам самимий инсон экан, ҳамда дин жиҳатдан жуда ҳам кўп илмларга эга эканлар. Ҳам шунақа, биласизми, қанақа маза қилади. Мана интервью олганимда маза қилдим, ауралари ҳам ёқди-да. И ҳеч қачон масалан ўзини оли, масалан, котта олиш деган нарса кўрмадим. Масалан, жуда ҳам кўп муваффақиятга эришдилар, ҳамда мен бу инсонни олдиндан таниман, адамлар ҳам айтганлар, жуда ҳам қийналган, ҳаётда жуда ҳам қийналган, нолдан кўтарилган инсон дедилар. Нолдан кўтарилиб шунақа котта муваффақиятга эришсалар ҳам ўзларини шунақа самимий тутишлари бу ҳаммага ҳам эмас, биз ҳам шунақа бўлиб юрайлик, илоҳим. Ҳозирги кунда ўз бизнесини ривожлантирмоқчи бўлган ёшларга қанақа маслаҳат берган бўлардингиз? Нималарга эга бўлишлари керак? Кўпроқ нимага эътибор қаратишлари керак? Раҳмат саволингиз учун, жуда ҳам зўр савол. Ҳозирги ёшларда жуда ҳам кўп имконият бор. Ҳозир мана шу 5 йил ичида, 5 йил эмас, 3 йил ичида шунақа Ўзбекистон ривожландики, олдин масалан тренинг, семинар, устоз деган нарсалар бўлмаган. Мен масалан ўзим мана шу ёшга чиққан бўлсам, бу нарсаларни ўша 4-5 йил олдин билганман-да. Бизда
Masalan, o'qishmi, o'qish faqat. Boshqa narsaga qaramas edik. Masalan, mana magistraturaga kirdikmi, faqat magistraturani o'qirdik. Bakalavrga kirdikmi, faqat bakalavr o'qirdik. Mana ustoz topish, shaxsiy rivojlanish degan narsalarni bilmas edik-da. Hozir agar men aytaman-ku, agar 20 yosh bo'lganimda, men o'sha shuni narsani tezroq boshlaganimda, tezroq muvaffaqiyatga erishgan bo'lardim. Yoshlarga maslahatim, birinchi o'rinda o'ziga ustoz topish, yo'nalishini topish, shu yo'nalishda ustoz topish, hamda shu yo'nalishini topgandan keyin o'sha yo'nalishda kitob o'qish. Ba'zi har bitta odam o'zining yo'nalishi bo'ladi. Bu yo'nalishni topib hamma ham topa olmaydi. Yo'nalishni topgandan keyin ekspertlik darajasiga yetish kerak. Agar siz ekspert bo'lsangiz, o'zingizning yo'nalishingizda sizni hamma hurmat qiladi. Hamma boshqa ko'z bilan qaraydi. Shu eng asosiysi yoshlar o'zini yo'nalishini topib, yo'nalishni ustida ishlab, o'ziga ustoz topib, hali aytdim-ku, 5 yilda siz erishgan muvaffaqiyatingizni ustozingiz bilan 1 yilda ham ustoz topib ham 1 yilda erishsiz bo'ladi. Hamda kitob o'qish. Bu kitob o'qishni har kuni 1 soat ermasdan o'qish kerak, kun tartibiga aylantirish kerak. Va ko'nikmalar o'zidan o'zi kelib ketaveradi. Hammasi yo'nalishini topib ketaveradi. Shu 3 ta narsaga qarasangiz, keyin munosabat. Agar siz munosabat o'rnata olmasangiz, hayotda biznes qilsangiz ham, yo'l xohlagan ish qilsangiz ham siz hayotda qiynalasiz. Shu munosabatni o'rgansangiz, soft skills o'rgansangiz, yutasiz. Shu asosiy maslahatlarim. Men endi hali o'zim ham yoshman. O'zim ham yoshman, o'zimga ham shu maslahatlarni beraman, yoshlarga ham o'zim maslahatimni beraman. Rahmat. Savollarimiz shu edi. Rahmat kelganingiz uchun. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling.